Qorli havoda qaynoq chegirmalar. Endi iPhone 11 Pro'larimiz 320 dollardan sotilgan telefonimiz 250 dollardan. Yangi yilga yangi narxlar. 320 dollar bo'lib turgan iPhone 12 imizni endilikda 260 dollardan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Hammaga birday ma'qul keluvchi iPhone 11larimiz endilikda 270 dollar emas, 220 dollardan коробка, dokument, simlari bilan. Ha, sizni yoqtirgan 13 Pro'lar ham 520 dollardan sotilgan Yaponiya regionida 450 dollardan qilib. Sovg'alarga kelsa, bizni do'kondan xarid qilingan har bitta telefonga чехол i bilan oynasi bepul qo'yib beriladi. Qo'limda turgan bu telefonlarni siz Andijon shaharidan bo'lsangiz, hech qanaqa boshlang'ich to'lovsiz xarid qilishingiz ham mumkin. Telefonlarning качество sini qarang. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'ling va layk bilan qo'llab-quvvatlang. Bundan zo'r aksiyalarimiz hali davom etadi. Sizga naqd pul yoki muddatli to'lovga telefon kerak. Bemalol bizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Nomerlarimizni yozib qoldiramiz.